Narx qancha? 2900. Kraskamiz qanaqa deyli? 84-yilda ishlab chiqarilgan 07 avtomashinamizni ko'rsatib o'tamiz. Narxini qancha aytyapsiz buni? 20 million kamatir beraman. 20 million kami bor. 81-yilda ishlab chiqarilgan 011 Jiguli avtomobilimizni holatini yaxshilab ko'rsatib o'tamiz. Narxini qancha aytyapsiz buni? 20 million kami bor. Do'stlar, navbatdagi avtomashinamiz Matiz bo'ladi, 2002-yilda ishlab chiqarilgan, oq rangda. Narx qancha aka mashinamizda? 2800 ozgina kam bor. 2800 ozgina kam bor-a? Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Sizlar bilan men Umarxon, siz Umarxon Abdullayev kanalini tomosha qilyapsiz. Do'stlar, bugun sizlarga Namangan avtomashina bozoridan Matiz hamda Jiguli narxlarini taqdim etaman. Videoga like bosib, kanalimga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Bundan keyingi videoroliklarda qanday mashina narxlari kerak bo'lsa, kommentariyada qoldiring. Biz videorolikni ko'rishga o'tamiz. Qani ketdik. Hurmatli yurtdoshlar, 2012-yilda ishlab chiqarilgan Stalnoy rangdagi Matiz avtomobilimizni ko'rsatib o'tamiz. Kraskamiz radnoy ekan. Motor qismlarimiz, motorlarimiz moyamaydimi? Gidravlikamiz, akkumulyatorlarimiz holat qanaqa aka? Zo'r. Narx qancha? 4300. Konditsioneri bormi? Hammasi bor. Bo'ldi. Aktuali 4300 narxi. Variantga kelishamizmi? Naqdga. Faqat naqdga. Barter ham yo'qmi? Bilmayman, barter. Qanaqa mashinaga barter qilamiz? Devoga. Bo'ldi. Balo holatlarimiz yangi holatda kalpaklari o'rnatib qo'yilgan mashinamizga ichki salonlarimizni ko'rsatib o'tamiz. Oynalarimiz elektronika, super salon, oyoq tagida poliglarimiz bor. Karpeda holatlarimiz yaxshi. Rulimizga yozgi chexlar taqib qo'yilgan, sidinalarimiz holati ham yaxshi. Yurganimizni ko'rsatib qo'yamiz. 776987 km yurgan mashinamiz. Afshivka qismlarimiz holati ham yaxshi. Orqa salonlarimiz, oyoq tagida poliglarimiz, old salonimizni ko'rinishi. Aka, mashinaga gaz o'rnatilmaganmi? Mashinamiz benzinda yuribdi. Aka, qancha atrofda kelishtirib berasiz? Kelishtirib beramiz, telefon qilib. Dokumentlarda muammo bo'lmaydi. Telefon raqamingizni aytib qo'yasiz. 93-903-0401 telefon kelyapti. 0401 ushbu telefon raqamiga telefon qilaverasizlar, yo'lda qilib kelishtirib beradilar. Navbatdagi Matiz avtomobilimiz 2009-yilda ishlab chiqarilgan, hozirgi akamizdan bo'ladi. Holatini yaxshilab ko'rsatib o'tamiz. Balo holatlarimiz yangi, kraskamiz ko'chgan joylari bor ekan. Ichki salonlarimizni ko'rsatib o'tamiz. Prostoy salon, oynalarimiz miyasirovka, mana ko'rib turibsizlar. Oyoq tagida poliglarimiz bor, sidinalarimizning holati. Bitta chexol taqib olasizlar, quyoshdan sarg'ayib ketibdi. Torpedamiz holatlari yaxshi. Rulimizga yozgi chexollar taqib qo'yilgan. Mashinamiz yurgani 71911 km. Motor qismlarini ochib qo'yamiz. Hop, afshivka qismlarimiz. Orqa salonlarimizni ko'rinishi, oyoq tagida poliglarimiz, sidinalarimizning holati yaxshi. Oldi salonimizni ko'rinishi, do'stlar. Umumiy ko'rinishini ko'rsatib qo'yamiz. Motorlarimiz. Aka, motorlarimiz yaxshimi? Motorlar yaxshimi? Ha, yurib turibdi. Mashinamiz motorlari yaxshi. Gaz o'rnatilgan, akkumulyatorlarimiz holati ham yaxshi. Narx qancha? 2900. Kraskamiz qanaqa deyli?
60-70 faiz kraskamız var. Kaltaylarımız yok mu ki? Kaltay. Yok mu? Boldu. Telefon rakamı izledik bu az. Hazır gel. Boldu. Şu bu telefon rakamına göre rojat kılavrasında yolda kılık giriştirir veredilir. İkili maşinamız bittakamızdan. 81-ci ilde işlep çıkarılırken 011 Jiguli avtomobilimizin halatını yakışlayıp kursu bittemiz. Narxan kaç et yapsın bunu? 20 milyon kemi var. Balon halatlarımız orta halatta. Kraskamız kanakı değilik. Polni kraska kılınge. Çık salonumuzda görünüşe. O yok tek deliğine olayım poliklerimiz yok iken. Sidinamızga mana bunday chexollar taqib qo'yilgan, mashinamiz chotki holatda turibdi. Sidinalari aniqrog'i. Torpeda qismlarimiz holati yaxshi, 29136 km yurgan mashinamiz. Sony magnitofonlarimiz, avtoshka qismlarimiz holati yaxshi. Orqa salonimizning ko'rinishi holati yaxshi ekan mashinamizni. Kolonkalarimiz bor. Old salonimizning ko'rinishi. Motor qismlarini ko'rsatib qo'yamiz. Mashinamizni so'rashdimi? Qanchaga bermadingiz eng oxiri? 15 ga bermadingiz a? Motorlarimiz moy yemaydimi? Yo'q, yangi motor. Akkumulyator holatimiz yaxshi. 80. Kaltaylarımız yok mu aka? Yok yok. Gazımız ne işte li? 80. 80 tali gazımız bor. Kapron balon ekan 80 tali. Maşinamız şunki qilingan. Zapaskamız yok mu aka? Qo'shib berishadi. Dokumentlarda muammo bo'lmaydimi? Telefon raqamingizni aytib qo'yasiz. 90-261 13-25 13-25 Ushbu telefon raqamiga telefon qilaverasizlar, yo'lda qilib kelishtirib beradilar mashinamizni. 84-yil yilda ishlab chiqarilgan 07 avtomashinamizni ko'rsatib o'tamiz. To'rttala balonlarni yangi deyaptilar. Motorlarimiz 03 dedingiz-a? 01. 01mi? 01 usulenni. 01 usulenni. Akkumulyatorlarimizning holati yaxshi. Narxini qancha aytyapsiz buni? Narxi 20 million kamatir beramiz. 20 million kami bor. Temir balon 65 talik temir balonimiz bor, metan gazimiz. Oyoqdagida poliklarimiz. Sidinalarimizning holati yaxshi. Torpedamiz holatlari 83.958 km yurgan mashinamiz. Avtoshka qismlarimiz holati yaxshi. Kraskamiz qanaqa deylik? Kraska. Polnimi? Kraskamiz polni qilingan. Kaltaylarimiz yo'qmi? Yo'q, yo'q. Orqa salonimizning ko'rinishi, oyoqdagida poliklarimiz, kolonkalarimiz, orqa oynamizda pardalar bor. Old salonimizning ko'rinishi. Kalonka ishlaydi mi? Kalonka ishlaydi mi? Kalonka. Ha, motor holi aytdim. 65 tali metan gazimiz. Zapaska balonimiz. Holati yaxshi. Chok holatlarimizni ko'rsatib qo'yamiz. Chok holatlarimiz chirgan joylari bor mana. Zanglagan, chirigan. Kraskamiz polni. Mashinamiz umumiy ko'rinishi. Qancha atrofda kelishib qolamiz? Qancha atrofda kelishib qolamiz? Ha? 18-19. 18-19 atrofda kelishtirib berishadi. Telefon raqamingizni aytib qo'yasiz. 99-li. 806. 806. 55-50. Dokumentlarda muammo bo'lmaydimi? Yo'q, yo'q, yo'q. Zamonlar shaharniki. Bo'ldi gapim. Mashina o'zingizda-da? Telefon qilib gaplashaverasizlar, yo'lda qilib kelishtirib beradilar.
18-19 atrofda geliştirib berishadi mashinani. Do'stlar, navbatdagi avtomashinamiz Matiz bo'ladi, 2002-yilda ishlab chiqarilgan, oq rangda. Narx qancha aka mashinamizda? 2800 ozgina ekan. 2800 ozgina ekan bora. Motorlarimiz moyemaydimi? Yo'q. Holati yaxshi. Akkumulyatorlarimizchi? Yo'q. Gidravlikamiz, kraskamiz qanaqa deylik? 30% kraskamiz bora. Balon holatlari zangi ekan, kalpaklar toqib bo'lgan. Kaltaklarimiz yo'qmi aka? Bormi? Gaz balon o'rnatilgan. Benzinda. Salonimizning holati. Aha, minishga tayyor. Oyoqdagida poliklarimiz, sidenalarimizning holati yaxshi. Torpeda holatlarimiz ham yaxshi ekan. Mashinamiz 148392 km yurgan. Yozgi chexlar taqib bo'lgan rolimizga. Aga, qancha atrofda kelish qolamiz? 2300 atrofda kelishamizmi? 2500-chi? 2600 ga. 2600 atrofda kelishib qolasizlar. Variantga kelishamizmi? Barter ham yo'qmi? Pul zarurda, shunga pul zarur bo'ldi. Orqa salonlarimizni ko'rsatib qo'yamiz. Oyoqdagida poliklarimiz, pardalarimiz bor ekan orqa tomonda, orqa oynalarimizda. Old salonimizda ko'rinishi. Aka, rasxodlarimiz yo'qmi? Aha. Avtol rasxodi yo'q. Hadoylarimiz yaxshi. Hadoylar zo'r. Telefon raqamingiz aytib qo'yasiz. 94-li. 308-83-10. 308-83-10. Ushbu telefon raqamiga telefon qilaverasizlar, yo'lda qilib kelishtirib berishadi. Do'stlar, navbatdagi Matiz avtomobilimiz 2017-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Holatini yaxshilab ko'rsatib o'tamiz. Narx qancha ekan aka? 4800 kam bor. Variantga kelishamizmi? Yo'q, jo, variant. Bartergachi? Narx. Faqat narxga. Balon holatlarimiz yangi holatda. Ichki salonimizni ko'rsatib qo'yamiz. O'rnimiz yumshoq. Oyoqdagida poliklarimiz yo'q ekan, sidenamizda salafonlarimiz bor, sidenalarimizning holati yaxshi. Emulyatorlarimiz bor ekan, torpedamiz holatlari yaxshi, mashinamiz 57703 km yurgan. Avshirka qismlarimizning holati ham yaxshi. Motor qismlarini ko'rsatib qo'yamiz. Motor qismlarimiz, motorlarimiz moyemayda? Yo'q. Motorlarimiz moyemayda. Akkumulyatorlarimiz holat qanaqa? Yangi. Yangi? Aka, qancha atrofda kelib qolamiz? 44-45 ga. Mashinamizda orqa tomondan umumiy ko'rinishi. Dokumentlardan muammo bo'lmaydi. Telefon raqamingizni aytib qo'yasiz. 214 90 90 90 214 4565 4565. Ushbu telefon raqamiga telefon qilaverasizlar, yo'lda qilib kelishtirib beradilar. Do'stlar, sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lgan avtomashina narxlarimiz shulardan iborat edi. Kanalimga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib, like tugmasini bosib qo'yish esdan chiqmasin. Albatta, kanalimizdagi videolar keng tarqalishi uchun like tugmasi yordam beradi. Videorolik haqidagi fikr-mulohazalaringizni kommentariyada yozib qoldirishni unutmang. Sizlar uchun mana shunday videoroliklarni chiqarishda davom etaman. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha sog' salomat bo'ling.